Assalomu alaykum qadrli futbol shinavandalari. Andijon klubining Telegram kanali orqali sizlar bilan ko'rishib turibmizmi? Navbatdagi suhbatdoshimiz. Hozir aytishimizdan avval yana ozgina kichkina kirish qilib olishimiz kerak, chunki Andijon futbolida o'zimizdan yetishib chiqqan mutaxassislar juda kam. Chunki mana uzoq yillar davomida o'zimizning o'yinchilarga ishonch, o'zimizni mahalliy futbolchilarni asosiy tarkibda tushirish degan tushunchalar ancha past darajada edi. Mana shu kamchilikni ichida o'z imkoniyatini havola eta olgan, o'z imkoniyatidan unumli foydalangan Qobiljon Olimjonov, sobiq darvozabon, mana bugungi kunda Andijon jamoasida Viktor Kumikovga darvozabonlar bilan ishlash borasida ko'maklashib kelmoqda. Bungacha ham Qobiljon bir necha bor jamoada ishladi. Qolaversa, Andijonda eng sadoqatli o'yinchilardan biri sifatida taniymiz. Darvozani ishonchli qo'riqlaganligi orqali ham bilamiz. Juda ko'p murabbiylarni ko'rdi, juda ko'p tajribalarni orttirdi. Qobiljon, o'g'li, mana sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Ishqibozlar ham sizni sog'ingan bo'lsa kerak, chunki yaxshi bilasiz, juda ko'pchilik masalan harakatlaringizni olqishlab, stadiondagi ishqibozlar o'ziga yarasha yashirib nima qilamiz? Masalan, shu paytda Tohir Mo'minovni, Qahramon Abduqodirovni, Qobil Olimjonovni o'zini alohida muxlislari kirardi. Keling, shularda bir boshidan mana darvozabonlik faoliyatingizni yakunlaganingizdan keyin bo'lgan davr ko'pchilik uchun yopiqligicha qolyapti. Ozgina shu haqida hikoya qilib o'tsangiz, keyin bugungi kunga qaytamiz. Avvalambor taklif uchun rahmat, shunchalik hurmat qilib. Assalomu alaykum telekanal, Telegram kanali muxlislari. Nima demoqchiman? Endi bu asosiy ish bu hammamizni biriktirib turgan narsa bu futbol. Birinchi uchta futbol so'zi uje ko'p narsani ko'p savollarga javob berib o'tib ketadi. Savollarni yopib o'tib ketadi, lekin bu yerda masalan futbol, futbolni orqasidan murabbiylik, bu narsani ikkovini qo'shib gapirish ikki xil narsaga deb bilaman. Meni o'zim fikrim. Futbol o'ynayotganingda, futbolchilik davringda uje boshqa. Murabbiylikka o'tgandan keyin uje yangi davr. Bu yangi davr, yangi davrda o'ziga yarasha nima desam bo'ladi. Endi oson narsani o'zi yo'q, mashaqqati bor, qiyinchiligi bor desam hamma nima deydi? Hali oddiy gapga o'xshab qoladi, lekin murabbiylik sohasiga o'tib ko'p narsaga tushunmagan, o'ynab yurib, masalan, futbol ichida yurib, shu uchun nimalar bilan gaplashib, lekin tushunmagan narsani mana shu davr davomida tushunib yetib, nimaga ash paytda shunaqa bo'lgan, nimaga bunaqa uje analiz qilib o'zingiz tushunchingizga ega bo'lib qolar ekansiz. Futbol bekarga nima emas ekanda, millionlar o'yini, millionlar nimasi, hali intellektual nimaga uje bog'lanib qolar ekan. Mas'uliyat ham ortadida murabbiy bo'lib. Javobgarlik uje birinchi o'chirga chiqadigan. Har qanaqasi, masalan, kimdir tayyorladingiz, kimdir mashg'ulot o'tkazyapsiz, kimdir nima deydi, o'stirib boryapsiz, kimdir o'ynatmoqchisiz, kimdir nima qilmoqchisiz, lekin o'sha odam bilan siz ham tengma-teng uje o'sha o'yin davomida tashqarida turasizmi, tepada turasizmi, ichkariga mumkin emas, o'zingiz bilasizlar. Tashqarida ichkarida turgan odamdan tashqarida turish men uchun rosa qiyin narsa. O'zingizlar ham ko'ryapsizlar, mana bir bilan birlar yana guvoh bo'lyapsizlar tepada. Men zaxira o'rnida pastda o'tirmayapman, tepaga chiqib ketyapman. Nimaga? O'zim nima deydi? Nima bo'lmaydi? Shunaqa bo'lyapti, shunga endi bu futbolni nima desam bo'ladi? Endi futbol bitta so'z bilan futbol ekan deb yana qaytarmoqchiman shu so'z. Bitta futbol. Hamma narsa o'zining ichiga qamrab, o'zining ichiga nima qilib olar ekanda shu. Qobiljon, siz Andijon futbolini kechagi kuni haqida ham gapira olasiz, tarix haqida ham, bugungi kunida ham, chunki bugungi kunda murabbiysiz, kechagi kunda o'yinchisiz. O'shuning uchun ikkovini ham uyg'unlashtirib suhbat o'tkazyapmiz siz bilan. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, masalan, Furqat Esonbov yoki Bahodir Rahmonovlar bilan suhbatlashganimizda Andijon futbolining tarixini gapirish bergan. Sizni ham mana shu fursatdan foydalanib bir narsani so'rab o'tmoqchimiz. Mana Andijon futbolida ishlagan bir qator murabbiylarni qo'l ostida o'ynadingiz. Shulardan kimlarni alohida e'tirof etgan bo'lardingiz va nima uchun? Men ham ishlagan murabbiylarni
barchasi bilan yaxshi munosabatda bo'lganmiz. U narsa masalan kimdir nima? Bitta odam bilan kelisha olmaganman. Shuncha yil bo'lib bitta murabbiy bilan kelib ishlagandi. U insonni kelgan o'zi murabbiylik boshlaganda keyin tushundim, kechirdim mana shu insonni. Kimligini aytolmayman. Aytsam endi men hozirgacha yaxshi munosabatdaman, mendan hali nima bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri. Bu odamda ishib o'ynab yurgan paytimda kelisha olmaganman. Ketishga majbur bo'lganman klubda o'ynayotgan joyimda. Keyin o'zim murabbiy bo'lib ishlashni boshlaganimdan keyin insonni nima deydi, kechirdim desam o'zbekchasiga to'g'ri bo'ladi. Özüm için onu özümü koyup gördüm onun önüne. Şu payda tutken yolunu doğru dedim. Doğru, doğru dedim. Düşünecek ne bakalım. Lekin işleyen mürabbiler de içinden mesela alakada acırat için demez. Hamas şu, özümüzü kulüpte kaba kovalı şu rubajdanış gibi. Demez ki kandedir özünün kısasını koşken kandedir. Bu onu yaşarıp oturuşum mümkünmez. Lekin beni oynayıp getişim gibi futbolda, katta futbolda köp yıllar devamda oynaşım gibi. Demezsiz, birinci uçurdu. Birinci uçurdu. Şu yerde. Özümü, şu narsanı eşinizde olsa, intervü verdim diyor. Bundan taşkara külüş değil, bir madde intervü verdim. Akam... Gerçekten intervüyümüzü nazarda tutulu yaptı. Şu narsaki, akam sababcı. Birinci uçurdu. Ben şu yol gekiri, şu numaralı, şuncalik derece geçişim gibi akam sababcı. Bir başıda oyuncu oynayıp aldın nima deydi? Oldingi oxirgi zashnida oldi o'ynadigan perinli zashnida yillardi u paytda. Biz o'ynaganimizda hozir to'rtta liniyalar bo'lib ketdi. Hozir u narsani nima qilish foydasi yo'q. Lekin ashi bitta musobaqada vratarimiz jarohat olib nima bo'lgandan keyin vratarga turib shu bo'y vratar bo'lib ketdi. Bu narsa yozilgan narsa ekan, endi Allohdan bu hamma narsasi yo'q. Lekin savolingizga qaytadigan bo'lsam ko'pchilik bilan yaxshi munosabatda bo'lib ishladim. Hammasi pastda. Aslan men Sharxonda boshladim. Sharxonda endi gapirib o'tish nima emas, Anjon to'g'risida gaplashyapmiz. Sharxonda ham yaxshi xotiralarim qolgan. Yakulich Sergey. Sergey Shevchenko Yakulich. Islom aka bilan normal ishladim. Ahmedov. Bandarenko bilan ham normal atnashganim. Hozirgina Vladinich bilan. Şimdi hamasını bir başkattan sana böyle mahcubmaz mı? Lakin her daim yaxshi. Münasebatı bol işe hareket kılama, değil mi? Bugün ben aşıp etti. Doğru kıyken eken ben de boyluyum. O zaman mürabbiyelik sokakta işle yapan neçe yıllardan beri. Aslında işimiz şu yiğitler bile. Futbolçular mı? Top iş gerek, yaxshi münasebatı bu. Barıbır vurup, söküp, işinize gelişip boğmayı ki. Bu narsaga yetib bordim. Nimaga? Osha qo'losizdagimi yo shogirdlaringizdimi? Nima bu nima deyilgan taqdirda ham ashlarni til topishib, ashlarni nimasiga baribir tushunish kerak ekan. Lekin siz aytganingiz bo'lish shart, lekin ashlarni bir xil bo'lishi bo'lishi mumkin. Ba'zida yengil ham qo'yib berish kerak, yengil. Mana sizlarning davringlarda yaxshi avlod yetishib chiqqan mahalliy o'yinchilardan eslasangiz, shu Muxtor aka Mirzayevning qo'lida tarbiya topgan. Keyinchalik qandaydir Anjon futbolida uzilish bo'lib qoldi mahalliy futbolchilar orasida yetishib chiqish. Yoki bunga mana shu oliy ligada to'p surgan jamoani bosh murabbiylar e'tibor qaratmaganmi deb o'ylaysizmi yoki rostdan ham iqtidorlar kam chiqdimi, kam yetishib chiqdimi? Yo'q, iqtidorlar viloyatda men o'rtada katta futboldan tashqarida 2,5 yilcha bolalar futbolida ishladim. Havariylar bor, qizlar bilan ham ishladim Andijonda bilan. Bolalar futbolida bo'lsamda, bolalar futbol, o'smirlar futbol maktabida ishladim Asaka tumanida. Bor, bor. Masalan, yo'q desek, noto'g'ri gapirgan bo'laman. Nima qilishdan yashirishdan foydasi yo'q. Lekin biz o'zimizni bolalarni o'zimizda yetishtirib chiqara olmadik. Anjon viloyatining bolalari. Mana o'zingizlar e'tibor bersanglar, o'zingizlar hamma futbolga qiziqqan odam kim qaysi klubda nechta anjonlik bor, nechta qayerda o'qigan, hamma narsa o'zi oydin. Ya Ravshan, u masalan bir mana manaqa edi, mana manaqa deyish nima emas o'zi. Hojat qolmaydi. Davlatov bolalar masalasidachi, mana Qobil Olimjonov tuvorisi chiqmadi undan keyin. Anjonda asosiy darvozabon hisoblangan bo'lsangiz siz bir vaqtlar. Undan keyin asosiy darvozabon mahalliy davlatov bolalar ichida yetishib chiqmadi. Men shu narsa shu savolni bitta insonga berdim. Mana siz menga bergan savolda nimaga men bitta o'ynab ketdim,
Menden oldun bitti adam oynayken, men oynadım, menden kim bitti, mesni Anjon buradan çıkan bu darbazımın yok. Sizden oğlu Vladislav Frank Turgan, şimdi o internetten çıkan, bu ya Farg'ona futbolu tarzı. Farg'ona futbolu tarzı. Hamidullah'a. Hamid en birinci ligelerde oynadı da. Ben de beraber bir adamdı, benim hurmat kılamam. Yok, Hamid zor geliyor ki gel buluşu mümkün. Oynayken, bu sanılmaz, oynayken. Ben yaşın arsana tanı olamam. Yaşı Vladislav Frank bulan, başta ben birle boşluyum. O Farg'ondan keken, ben internetten tartışken şu yanında ikinci bol yürüyorum. Ben şimdi Ali Şerek'e bağırdı, Ahmedov. Ne üçüncü yedim doğru, onlar yaşlardan örgengen. Hazır geç ben Ali Şerek Ahmedov bulan. Dostun, ay köy köyce, hazır geçe ulan bar. Hapayım, halk havarlaşıp duramız hazır geçe. O mesela Frank bulan başlayken, ben nimege bir tevara çıkmadı genim, menge eş insan cevap verdi de. Şu sahaya kızıktıradıgın, şu sahaya. Murat şu sahaya kızıktıradıgın insan, Murat Bey'im demedi. Şu sahaya kızıktıradıgın, şu tamamen tartadıgın insan bulayetti oldu. Beni Şarhan'da oyuna bürgenimde bir yıldan köprak. Yani var ki Reşidov. Baktık orada, hazırım Murat Bey'i kıl yaptı insan, ömrüm uzağa olsun. Şu insan bir yıl beni... Keçesim ben, gündüzümü parkı yok. Lübboy Mehmet kirip şu sokadaydı yapımız. Başka yapıp doğrusu da yapırılmazdı. Keçesi o kadar ben mi? Ya gündüzü treniyorum ki payet edem mi? Maşkulat o kadar neyken payet edem mi? O kadar neyken payet edem. Ben o tötte stol nereye oturken bulsam, olmanı arkamdan turup atardı. Vakti kes. Kabul derdi. Halat. Ben bilirdim ne madde üç kere geldi bilirdim. Şu aşağı nerede bulan kızık. Lakin. Ya maşkulat özü gerçi. Şu insan, ben de aşağı, ayetken insanım şu insan. Anvar Aka Raşidov ki bir gün şu savalıyız. Ha, Kabulcum, bana, yani bitti savaldı bana, yaşlar kimle örgenişi mümkün idi? Siz faaliyet üstü getkenizden ki, bolla futbolu götüp gittiniz, Asakada bulduyuz, Meloyet Merkez'de masadiyiz. Mesela Anjon futboldan çıkan Ernest Şabadi inip getip o genedi. Vladislav Frank köçüp getken, Yakup Mayna evdegen Doruzuban bulardı. Xullas Anjon futboliga asosan ko'proq tashqaridan darvozabonlar olib kelaverdi, tashqadan olib kelaverdik. O'zimizda kimdir qolib, ana shu darvozabonlikning sirlarini o'rgatadigan mutaxassis bo'lmadi. Balki buni ham bitta sabablardan biri sifatida ko'rish mumkindir. Bu to'g'ri, u gapingizga ham qo'shilaman, to'g'ri. Masalan, inson bo'lmadi degandan keyin, o'sha berayotgan hozir bu savolingizga ham shu narsa savol deymanmi, qiziqtir, shu yo'nalishga qiziqtirib tortadigan inson. Bu bir reken demezdi, beni yaptım ben bu arada. Может, ben özüm kızıkmadım yani durma. Şu bulavetten çıkalım. Şimdi hazır, ne demeyeyim ben? Beni özüm farzantım ben, ben özüm koklamadım. Bana akademide oku yaptı. Anjon'da bulavette, uğratlar. Şu insan, aşı insan, aşı balık yakarak, şunu yiyem, hazır geçe orkaya kaytarım ağaçım. Bana özüm tanımıyorum. Şu nasıl? Qiynalgan misiz darvozabonlikda? Yo'q, darvozabonlikda qiynaldim. Qo'l qozondingiz, ishqibozlar tanidi. Yo'q, u narsa qiynalishga, masalan, men nima qilishdim yo'q. Futbol sohasidan. Yiroqroq turishni xohladim. Men o'zim nima? Hozir mana 8 sinfda o'qiyapti. Yo'q. Masalan, Hamid akamda mendan oldin nima Alisher yordam beryapti. Alisher ularning fikrini o'rgansam nimadir o'zim ham ko'rdim. O'zimni fikrimcha bor. Lekin hozirgi nimaga? Hozirgi oilaviy o'zimni oilaviy sharoitimdan kelib chiqqan nimada noroziman men. Ha, futbol tomonidan masalan qo'shilaman 100% mayli, nima qilaman? Lekin oilaviy sharoitimdan kelib chiqqan holda shu narsani qo'ygin demoqchiman. Lekin o'zim ichki nima, hali nima qilmay, ertaga bu yozuvni ko'rgandan keyin o'g'lim ham kulsa kerak hali. Bilmadim endi, shunaqa. Yana bitta savolimiz bor. Bu ham siz uchun qiziq bo'lish kerak. Ilgari darvozabonlar murabbiyi bo'lmagan. Mana endi bir 5 yil, 10 yil bu yoqda yana paydo bo'ldi-da. Ilgari yo'q edi, lekin yaxshi darvozabonlar yetishib chiqdi. Juda ko'pini aytish mumkin. Bu galadan tortib endi nom-nom sanab o'tmaymiz, lekin yaxshi darvozabonlar yetishib chiqdi. Lekin oxirgi yillarda darvozabonlar bilan ishlovchi aloqada murabbiylar jamoalarga qo'shildi. Lekin yaxshi darvozabonlar yetishib chiqmayapti. Siz ham bu borada hech o'ylab ko'rganmisiz? O'ylab ko'rdim.
Bu işte aşlar murabbiyle payda bo'lganiga birotalar chiqmayotgandir. Nima aka? Xalaq qilishyapti. Bu ish xalaq qilayotgandir biz. Men buni bu hazilida. Bu dunyo hazilligini tushundim. Bu dunyo amaliyotida bor narsa yo'q. Bor, endi shu narsa. Qandaydir javob berishim kerak. Qandaydir javob, lekin mo'j aytaman, biz ham aybdormiz. Masalan, biz ham qandaydir nimamiz o'tkazmayotgandirmiz. Yo, qandaydir ta'sir kuchimiz yetmayotgandir birodarlar. Men o'xshay nimani gapirmoqchi emasman birodarlar, murabbiylar to'g'risida. O'zimni nimamni olib gapiryapman. To'g'ri. Mayli, u nimasi yo'q. Endi bu savolingizga o'zingiz savol beryapsiz. Masalan, men mana shu narsani o'ylab ko'rsam, shu narsaga javobni qaydan izlashdim deb. Ko'pchilikda bu global muammo. Endi bu darvozabon Anjonga bog'liq emas-da bu. Darvozabon yarim jamoa degani uchun bilmayman endi. Masalan, men hozir bilmayman deyishim noto'g'ri bo'lishi mumkin, lekin bizni ta'sirimiz o'z kuchini ko'rsatmayotgan, biz ta'sir o'tkazmayotgan, mo'jiz o'zimiz nima deydi, tarbiyalab chiqaramayotgan, mo'jiz o'zimizni saviyamiz pastdir. Yo, men masalan chempionatni gapirmoqchi emasman. Mo'jiz nima deyishga ham hayronsan, lekin to'g'ri, u savolni masalan kutdim. Berishingizni nimaga o'rtada pokoleniya yo'qoldi? Yo'q emas, bor. Lekin o'sha paytdagi futbol saviyasi bilan hozirgi futbol saviyasi da deb o'zimcha o'ylab ko'raman. Endi bu kamera oldida o'tiribmiz, kameraga gapirishim, ichki narsalarga gapirishim nima emasdir-ku, noto'g'ri. Lekin u yerda tarbiyamizdan boshqa edi. To'g'ri. U bizni paytimizda tarbiyamizdan boshqa edi. Endi shu narsaga ham bog'lab ko'raman. Keyin u paytda nafaqat darvozabon bor, hujumchilar ham, xuddi yaxshi saviyadagi yarim himoyachilar ham, zo'r darajadagi himoyachilar ham bor. U paytdagi futbolda farq katta edi. Nima demoqchiligimni tushundingiz-ku? Tushundim. Yana Qobiljon bilan suhbatimiz qizib davom etyapti. Yana davom ettirishni xohlardik-ku, lekin vaqtimiz biroz chegaralanganligi uchun bitta savolni yana berib o'taman endi sizga. Bu borada yana fikrimga qo'shilasizmi yo'qmi bilmadim. Mana Andijonda ham mana O'zbekistonda yaxshi darvozabonlar yo'q deb hozir aytyapmiz-da, endi orqasidan bu savolni o'rtaga tashlasak boshqalarga g'alati tuyulishi mungkin. Eldor Adhamovni olaylik. Hozir O'zbekistonda oxirgi paytda mana shaxsiy fikrimiz aytyapmiz buni. Eng qo'shayotgan darvozabonlardan biri. Bo'y basti yaxshi. O'z ustida ishlashi, ishlamasligi endi u sizga bog'liq. Endi siz qanday uni tarbiyalashingiz kerak. Lekin oxirgi paytda o'zbekistonliklar ichida ancha o'sishga erishganlardan bittasi bo'lyapti. Shu savolingizga javob beraman, lekin shu narsani kesib olamiz. Biz kesmaymiz. Ertaga bu narsani Eldor eshitib qoladigan bo'lsa, bilmayman, o'yin o'zgarib qolishi mumkin. O'zgarmasin. Yo'q. Yana bitta xohishim ham bor-da, shu bolani o'ziga ham mana shu fursatdan foydalanib aytmoqchiman. Eldor, bir marta jamoani almashtirib ko'rdingiz uka. Boshqa joyga qomatingizni borib sinadingiz. Bo'lmadi. Darvozabon, yosh darvozabon uchun mana Qobil aka ham aytishi mumkin, mutaxassis. Yosh darvozabon uchun amaliyot kerak. Boshqa joyda zaxiradan o'tiradigan bo'lsa, o'smagan darvozabonlar, iqtidorli darvozabonlarni ko'pini ko'rdik. Uzoqqa bormay, Yanizdagi bitta darvozabonni ko'ring. Shunga qarab turib, xulosa qiling. Endi shuning uchun aytmoqchiman, Eldor, Andijonda qolish kerak. Kamida 2 yil o'ynab, men yilda milliy terma jamoa darajasidagi darvozabon sifatida yetishishni xohlayman. Xudo xohlasa, bizning sharafimizni, Andijon sharafini endi biz uchun farqi yo'q. 10 yillar davomida himoya qiling, klublarni suyuklisiga aylanib qoling. Qobiljon, siz o'zingiz endi. Endi siz o'zingiz savolni berdingiz, javobini ham berdingiz hammaga. Men qo'shilaman, qo'shilmayman emas. Mayli, omadini bersin, qo'shyapti. Shu ishlashda ishlasin. Men o'zlariga ham aytaman shu narsani. Ey, kim men bilan ishlagan bo'lsa, kim bilan men ishlagan bo'lsam, meni bitta so'z aytamanda, yoshiga ham, kattasiga ham, mendan katta Pasha ham men bilan birga ishlagan. Pashadan ko'p narsani o'rgandim, lekin u vaqtida turardi, men trening qilardim o'sha paytda. Bugalar. Gap unda emas, masalan aytaman, men haykaltarosh emasman. İşte loydan vratlar yasab qo'ygan. Sen mehnat qilasan, men prosta yordam beraman. Qobiliyat bo'lish kerak birinchidan. Shu, meni nima o'zlariga ham aytganman. Ertaga ko'rishib kuladi hali. Nimasini? Siz o'zingiz savolni berib, o'zingiz javob berdingiz. Men prosta qo'shib qo'ydim xolos. Endi
Kabul degan bolani o'zi qabul etib oladi. Allohga shukr. Har narsaga. Allohga shukr. Allohga shukr. Yaxshi tilaklaringiz. Endi jamoani Superligada qolishini barcha ishqibozlar kutyapti bu borada. Jamoa murabbiyisini tilagi, istagi ishqibozlarga. Ishqibozlar masalan shuncha yildan beri Allohga shukr shuncha yil nima qildi shular uchun hamma narsa. Harakat qilyapmiz. Harakat qilamiz ham bundan keyin ham. Nimasi yo'q. Lekin ular 100% ishonishayotgan bo'lsa, men 150 170% ga ishonchim komil olib qolishga harakat qilamiz. Qilayib qolamiz. Shu narsaga yaxshi niyat shular. Andijon futbolini rivojlantsa, o'zimiz ham manfaatdor. Manfaatdor. Rivojlansa, o'ssin, mayli bolalarimiz o'qiyapti, yoshlarimiz bo'layapti. O'qib, ishlar o'zimiz klub, baribir viloyatda bitta jamoa shakllangan nimada. Masalan, aytmayman, men ash paytda biz o'rtada yurardik, tepaga chiqmasdik, pastga tushmasdik, o'rim tushib ketdi. U narsani aytmoqchi emas edim. Shu narsa baribir savolga qo'shib bo'lib qoldi. Jamoani yaxshi nimasi, men hurmat qilaman barchalarni. Nomer 1 degani rost. Nimaga? Biz o'ynagan paytimizda meni uyimgacha borishardi. Men bilasiz qayerda turaman. Pashti Farg'ona viloyatida turaman. Asakan bir chegarada. Meni uyimgacha borishardi kechasi. Nimaga? Ashlar uchun hamma narsa. Ashi muxlislarimiz, ashi jonkuyarlarimiz, ashi nimalarimiz birinchi o'chirdi. Meni o'zimi nimamga kelib chiqqanim birinchi nimam hozir mana akam hozir 15 minut oldin siz shu narsani chiqib gaplashdim shunaqa. Shunaqa desam, ha bo'ldi, omadingni bersin. Birinchi o'chirdi shu inson, ota-onam o'tdi. Endi kattam shu. Uni nima qilib gaplashdim? Yana bitta balishi qo'shilib qoldi o'g'lim. Personalni. Endi operatorimiz o'tiribdi menga qarab, nimaning orqasida, obyektivning orqasida u ashy insonni bolasi bilan birga o'qiydi. Endi hozir huzurlu, endi nimasi yo'q. Shu mashinaqa narsa, tabiiylik yetkisi, tabiiy zo'r narsa-da u haligi. Allohga shukr shunchalik. Endi men aytaman, men ishonaman. Bolalar mana o'zlariga ishonch hosil qilyapti, sekin-sekin. Endi hamma ko'ryapti, bu narsa masalan yashirish foydasi yo'q. Qo'limizdan kelgancha harakat qil, Allohdan birinchi o'chiribdi. Bunga yarasha sharoitlar ham bor endi hozir. Endi sharoitni mengacha aytish bo'lgandir. O'zlaring ham necha aytyapsizlar. Sharoitga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Rahmat sizga ham. Rahmat Qobiljon, ishlaringizga omad. Jamoa superligida qolsin. Rahmat aka, tinch bo'linglar. Xo'p.